Assalomu alaykum hurmatli Pagapak muxlislari. Bugun yangi video, yangi smartfon Mi 9SE. Bugungi qahramonimiz juda ham chiroyli, juda ham kutilgan smartfonlardan biri. Telegram kanalimizda so'rovnoma o'tkazganimizda ushbu smartfonni xohlovchilar ko'p edi. Shuning uchun bu smartfonni hozir obzor qilyapmiz. Qutisi ochilgan edi, shuning uchun yolg'ondan sizlar uchun yana qaytib ochishga urinmadik. Qutisida shu standart biz o'rgangan charger, ya'ni quvvatlagich va qo'shimcha ravishda mana bu g'ilof, ya'ni chexol. Oddiy chexol, arzon chexollardan biri va USB Type-C dan mini jack uchun adapter. Ya'ni bu smartfonda mini jack yo'q, shuning uchun bu adapter qo'shilgan. Quloqchinlarning o'zi, ya'ni naushniklarning o'zi smartfon qutisida kelmayapti va bu achinarli, chunki ko'pchilik smartfonlarda bu aksessuar bor. Arzon bo'lsa ham naushnik qo'shishadi. Endi dizaynga keladigan bo'lsak, smartfon to'g'risi menga juda ham yoqdi. Uning birinchi ko'zga tashlanadigan tomoni u kichik. Ya'ni biz o'rganib qoldik, barcha smartfonlar 6,5 dyuym, 6,2, 6,3, 6,7 dyuymli smartfonlar bor va bu smartfon 6 dyuymdan kichik, ya'ni 5,97 dyuym. Qo'lda juda ham qulay turadi. Ikki tomoni ham shishadan qilingan Gorilla Glass 5, Gorilla Glass 5. To'g'ri, albatta sirpanchiq, ammo ishlatilgan materiallari hamda rangi menga juda ham yoqdi. Yon tomoni alyuminiy, ya'ni plastik emas. Bu premium segmentga yaqin smartfonlardan biri, ammo flagman emas. Bu SE, buning akasi bor. Masalan, Mi 9, ya'ni buning akasi 6,4 dyuymda. Bu ko'proq kompakt razmerdagi smartfon. Buni flagmanga tenglashtirardim, lekin bunda albatta prosessorlari salgina xabaroq. Endi bu smartfonning quvvati, ya'ni uning tezligini sizga aytsam, 6 GB operativ xotira hamda 128 GB doimiy xotiraga ega smartfon mening qo'limda. Bundan tashqari 64 GB li versiyasi ham bor. Agar Mi 9 oladigan bo'lsangiz, bu smartfonlar 8 GB operativ xotira bilan ham keladi. Protsessorga keladigan bo'lsak, 710 Snapdragonning yaxshilangan varianti 712 Snapdragon hamda grafik tezlashtiruvchisi Adreno 616. O'yinlarda o'zini yaxshi tutadi, lekin men PUBG o'ynadim. PUBG ga kirganimizda birinchi bo'lib smartfon eng yuqori sozlamalarda o'ynab biladi degan yozuv chiqdi. Xursand bo'lgandim. Xursand bo'lib shu o'ynashni boshlaganimda 5 minut o'ynaganimda telefon qizib ketdi to'g'risi va men oddiy sozlamalarga qo'yib o'ynadim. Shunda ham salgina qo'shishlar bo'ldi. Shuning uchun agar siz faqatgina PUBG yoki shunga o'xshagan og'ir o'yinlarni o'ynamoqchi bo'lsangiz, men tavsiya qilmasdim bu smartfonni, chunki eng tez prosessorga ega emas. Ammo oddiyroq o'yinlarni albatta ko'tarishi mumkin. Bu hammaga ma'lum. Va mana AnTuTu'da sinab ko'rganimizda bu smartfon 178.677 ball ko'rsatyapti. Albatta yomon emas. Masalan, A50 dan yaxshiroq ko'rsatkichlari, ammo A50 bu smartfondan arzonroq smartfon. Shuning uchun buni taqqoslash salgina xato bo'ladi. Bu smartfonni menimcha P30 Lite smartfoni bilan solishtirsak to'g'ri keladi, chunki P30 da ham deyarli shunday xarakteristikalar, ya'ni ko'rsatkichlar. P30 Lite smartfoni bizda sotuvga chiqqanida bu smartfonlarni balki sinab ko'ramiz, bir-biri bilan taqqoslab ko'ramiz. Menga displey juda ham yoqdi, chunki bu displey Super AMOLED. Super AMOLED matritsasi eng sifatli displeylardan biri, buni siz bilasiz. Ammo Super AMOLED displeyda aynan bu smartfonda negadir qora rang to'liq qoraga, ya'ni to'q qoraga o'xshamayapti. Mana masalan, uning qo'shalari ajralib turadi. Bu uncha yaxshi emas, chunki biz o'rganib qolganmiz, Super AMOLEDda qora rang, ya'ni qop-qora rangga teng. Masalan, iPhone'da yoki Samsung'da xuddi shunday. Va agar e'tibor berib qarasangiz, sinchkovlik bilan qarasangiz, mana bu tepasidagi tomchi, ya'ni ekran tepasidagi tomchi aslida boshqa xil shaklga ega, ammo ekran sal silliqroq ko'rinishi uchun bu, ya'ni ekranning o'zi salgina shu qora qo'shalarni qo'shyapti. Menimcha bu yo'l bilan
ya'ni dizaynni yaxshilamoqchi bo'lishgan. Buni oqlasa bo'ladi. Agar sizga ko'k rang yoqmasa, bundan tashqari pushti rangga yaqinroq rang bor, ya'ni qizlar uchun mosroq va konservativ xalqimiz uchun qora rangga, ya'ni kul rangga yaqinroq rang ham bor. Qaysi birini istasangiz o'shani tanlashingiz mumkin. Xullas, dizayni menga yoqdi to'g'risi. Albatta, orqa tomoni shisha bo'lgani uchun doimiy tarzda futbolkaga artib turasizlar, chunki ro'molchalaringiz yo'q baribir ham, to'g'rimi? Va agar artsangiz, bu anaqadir kamalak ranglarida jilovlanyapti va hozir umuman smartfonlarning ranglari kundan kunga rang-barang tus egallayapti. Avval masalan faqat qora, oq yoki kul rang smartfonlar bo'lgan bo'lsa, hozir masalan ko'k rangdagi smartfonlar ommalashib ketdi. Bu smartfon albatta Mi 9 dan salgina xarakteristikalar, ya'ni uning ko'rsatkichlari jihatdan salgina pastroq, ammo bu smartfonda ham 3 ta kamera o'rnatilgan. Har bitta obyektivi, ya'ni har bitta sensori turli xil funksiyalarni amalga oshiradi. Masalan, 48 megapikselli obyektivi bor. Bu albatta sifatli rasmlarni olish uchun ko'proq marketing usuli sifatida qo'llaniladi desam ham bo'ladi, ammo bundan tashqari 13 megapikselli ultra keng, ya'ni ultra wide sensori bor. 8 megapikselli telefoto kamerasi yaqinlashtirilgan, ya'ni uzoqdan yaqinlashtirilgan rasmlarni olishga xizmat qiladi. Xullas, kameralari juda ham yaxshi. Men sinab ko'rdim. Hozir o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Qani ketdik. Ana ko'rib turganingizdek, rasmlar sifati juda ham yaxshi. Ayniqsa menga mana bu momiq voymi yo nima bu advanchikni o'zbekchasi nima edi? Xullas, o'sha rasmda juda ham chiroyli chiqyapti. Mana konturlari, mana fokus olingani juda ham yaxshi. Lekin agar e'tibor berib qaralsa, 48 megapikselli rasm va oddiy shu 48 megapiksel funksiyasi o'chirilgan rasm taqqoslanganda ikkinchisi yaxshiroq chiqyapti. Ya'ni 48 megapikselli rasmda detalizatsiya unchalik yaxshi emas hamda yorqinlik unchalik yaxshi emas. Shuning uchun shu oddiy kamerasida olganingiz yaxshi, chunki baribir internetga yuklaysiz, baribir Instagramga yuklaysiz. To'g'rimi? U yerda hech kim sizga 48 yoki 50 megapiksel yoki undan ortiq megapiksel ishlatganingiz uchun sizga hech kim rahmat aytmaydi. Baribir hammasi kichrayadi va eng asosiysi rasmlaringiz yorqin chiqishi kerak. Selfilarga keladigan bo'lsak, selfie kamerasi 20 megapiksel, sifat jihatdan juda ham yomon emas. Old kamerasi 20 megapiksel. Agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, fokusning chuqurligini, turli rejimlarni ishlatib ko'rsak bo'ladi. Mana biz 3 xil rasmga oldik va 3 xil rasmda yuvilish darajasi turlicha. Lekin agar yaqinroq qilib e'tibor qaratsangiz, eng yuvilgan rejimni tanlaganingizda bizning konturlarimiz, ya'ni sochlarimning konturi yoki Akmal akaning yelkalari oldidagi joylar aniq belgilanmagan, ya'ni bu yerda telefon sal qiynalgan bu rasmlarni, konturlarni aniqlashda. Ammo nima bo'lganda ham sifat yaxshi. Hozirgi smartfonlar professional darajadagi kameralarga tenglashtirilgan holda rasm olyapti va bu juda ham quvonarli albatta. Va bizga yana bitta yoqqan joyi, bu hozir ommalashib ketgan super slow mo funksiyasi, ya'ni 960 kadr soniyada oladi va biz to'g'risi bu kadrni menimcha yarim soat o'sha joyda turib turli xil vaziyatlarda bu momiq voylarni, ya'ni advanchik bilan tufladik. Xullas, mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, bu orqa tomoni video kamerasi Full HD 30 kadr soniyaga. Stabilizatsiyasini ham ko'rishingiz mumkin. Mana ranglarni. Avtofokus juda ham tez. Yuguramiz. Mana old kamerasi sifati
ko'rishingiz mumkin. Osmon kuyib ketgan, oppoq. Lekin aslida osmonimiz musaffo rang. Stabilizatsiya sifatini mana tungi video. Har bir qadam qo'yganimda titrayapti, ko'ryapsizlar. Xullas video sifati ham yomon emas, albatta bundan yaxshi bo'lishi mumkin edi. Menga yoqmagan tomoni soniyasiga 60 kadr olmaskan, ya'ni shunchaki 30 kadrda olyapti Full HD da, balki yangi proshivka kelganida bu yaxshilanadi. Chunki internetda 60 va 120 fps da oladi degan ma'lumotlar bor, ammo bizda bu funksiya topilmadi. Smartfonning ijobiy tomonlariga keladigan bo'lsak, unda ijobiy tomonlar albatta bor va birinchi ijobiy tomoni bu uning ko'rinishi. Menimcha juda ham chiroyli chiqqan smartfon. Uning o'lchamlari ham yana bitta ijobiy tomonga kiradi men uchun, chunki men o'rganib qolgan smartfonlar bundan katta va bu smartfonni bemalol bir qo'lda ishlatish mumkin va qo'lda ham juda ham qulay turadi. Albatta bu barchasi subyektiv, lekin yana bitta ijobiy tomonlardan biri NFC mavjud. Boshqa smartfonlarda, bu sinfdagi smartfonlarda ko'pchiligida NFC yo'q va biz bunga ko'nikib qoldik. Balki O'zbekiston uchun bu qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin NFC mavjud. Ikkinchi yaxshi tomoni bunda kameralar sifati, albatta bu hech kim uchun sir emas. Biz hozir o'zimiz ko'rdik, kameralari yaxshi oladi suratga hamda videoga. Yana bitta yaxshi tomonlardan biri orqa tomoni ham, old tomoni ham Gorilla Glass 5 shishasi bilan himoyalangan, ya'ni bu qirilishlardan sizni himoyalaydi. Albatta bu siz uchun qandaydir ahamiyatga ega bo'lmasligi mumkin, chunki bizda ko'pchilik o'z smartfonini g'iloflarda ishlatadi. Buning o'z g'ilofi, ya'ni qutisidan keladigan g'ilofining kamchiligi shundaki, kamerasi baribir g'ilofdan bo'rtib chiqqan va stolga qo'ygan paytingiz kamera stolga tegyapti va aytgancha bu ham bitta kamchilik, chunki kamerasi o'ta bo'rtib chiqqan. Mana bu kamerasi, endi bilmadim iPhone'dan ilhomlanganmi bu Mana masalan yana sizga misol, Pocofonda bu kamera uncha bo'rtib chiqmagan. Redmi 7, ya'ni Redmi Note 7 da ham juda ham bo'rtib chiqqan edi kamera. Albatta kimgadir bu xalaqit bermasligi mumkin, lekin men uchun bu kamchilik, chunki stolga qo'yganingizda telefon, ya'ni to'liq orqasi bilan stolga yetmaydi, kameraga tegib qoladi. Va bu meni g'ijimga tegadi to'g'risi. Yana bitta yaxshi tomonlardan biri, smartfonda infraqizil port bor va turli xil uy jihozlarini, masalan, konditsioner bo'ladimi, televizor bo'ladimi yoki DVD bo'ladimi, smartfon orqali boshqarish mumkin. Buning uchun turli xil dasturlar bor va bu qo'shimcha qulaylik yaratadi. To'g'ri, ko'pchilik buni ishlatmasligi mumkin, ammo ba'zi payt bu asqotadi. Masalan, sizning konditsioner yoki televizoringizning pulti yo'qolib qolsa, telefon orqali boshqarishingiz mumkin. Bu albatta qo'shimcha qulaylik. Ana endi yana bitta buning afzalliklaridan biri, albatta siz sezdingiz, bu orqa tomonda hech qanday barmoq izi skanerlari mavjud emas. Negadir boshida aytmadim. Barmoq izi skaneri smartfonning ekran ostida joylashgan va u ishlash jihatdan yomon emas, albatta. Lekin men o'rganib qolgan skanerlardan tezligi jihatdan pastroqda turadi. Agar siz smartfoningizga, ya'ni shu Mi 9S agar xarid qiladigan bo'lsangiz, bitta barmoq izingizni 3 marta qo'shsangiz, bu tezlik, ya'ni skaner tezligi oshadi. Va bu sizga kichkina layfhak. Biz buni sinab ko'rdik. Mana o'zingiz hozir smartfon skaneri tezligini ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari albatta smartfonda Face Unlock funksiyasi bor, ya'ni sizni yuzingiz orqali smartfonni ochish. Ammo qiziq tomoni shundaki, agar siz sozlamalarda O'zbekistonni tanlasangiz, negadir bu funksiya chiqmaydi va men qaytib sozlamalarga kirib Hindiston regionini tanlaganimdan keyingina bu funksiya paydo bo'ldi va bu juda ham g'alati va mana ishlashini o'zingiz ham ko'rasiz. Va ishlash jihatdan yomon emas, lekin bu funksiya ishlashi uchun yorug'lik yetarli darajada bo'lishi kerak. Hozir sinov uchun chiroqni o'chirib ko'ramiz va bu funksiyani sinaymiz. Birinchi yuqoridagi chiroqlar ishladi. Ana endi yon tomondagi chiroqlarimiz
ishladi. Baribir ishladi. Xullas, yorug'lik bo'lmagan paytda ham ishlar ekan. Men to'g'risi hayron qoldim. Bu ham yaxshi funksiya ekan, ammo bu funksiyani ishlatish uchun Hindiston regionini tanlashingiz zarur. Bu g'alati, ammo bu fakt. Xo'p, bu smartfonning yaxshi tomonlarini aytdik. Menimcha yana qo'shimcha yaxshi tomonlar bo'lsa, ya'ni bu smartfonning yaxshi tomonlari sizda bo'lsa, izohlarda fikrlaringizni qoldiring. Ana endi smartfonning yomon tomonlariga o'tamiz. Xo'p, birinchi navbatda men uchun smartfondagi eng yomon tomoni bu audio jack, ya'ni audio portining mavjud emasligi. Albatta, uning qutisida mana bu adapter keladi. Mana bunday tarzda uni o'rnatishingiz mumkin, lekin shuning o'zi ham juda ham xunuk men uchun. Ya'ni nega oddiygina shu audio jack o'rnatishmagan? Bu yuragimni og'ritadi desam aktyorlik bo'ladi, lekin to'g'risi bu noqulay. Xo'sh, ikkinchi kamchiligi bu smartfonda mono audio, ya'ni stereo emas, faqatgina bir tomondan ovoz chiqadi, yuqori tomondan ovoz chiqmaydi. Audio sifatini eshitib ko'rgandik, mana hozir o'zingiz eshitib ko'rishingiz mumkin. Yaxshi muzika ekan, mayli keyin eshitamiz. Keyingi kamchiligi smartfon xotirasi faqatgina 128 GB yoki 64 GB bo'lishi mumkin. Uni agar oshirmoqchi bo'lsangiz, sizda imkoniyati yo'q. Ya'ni flash karta o'rnatish uchun imkoniyat yo'q. Faqatgina ikkita SIM karta bo'ldi. Va bu to'g'risi juda ham g'alati, chunki Xiaomi, ya'ni Mi smartfonlari doimiy tarzda flash xotira bilan to'ldiriladigan funksiyalari bor edi, ya'ni shunday imkoniyatlari bor edi. Hozir bu imkoniyatdan voz kechishgan negadir. To'g'ri, 128 GB sizga yetishi mumkin, ammo ba'zi vaziyatlarda, mana hozir masalan videomizni telefonga zarur holda tashlashimiz kerak bo'ladi, ammo bu agar notebookimiz bo'lmasa juda ham qiyinlashadi va shuning uchun bu flash kartaning yo'qligi, ya'ni shu slotning, ya'ni shu imkoniyatning yo'qligi bu minus. Keyingi kamchiligi bu uning batareykasi, ya'ni 3070 mAh. 3070, 4000 emas, 3500 emas, 3070. Agar siz o'yin o'ynashni yaxshi ko'rsangiz, bu batareyka sizga yarim kunga ham yetmaydi. Masalan, PUBG Mobile o'yinida men 20 daqiqa, 25 daqiqa ichida 15% zaryadni yutib yubordim. Chunki PUBG Mobile og'ir o'yin. Albatta, siz og'ir o'yin o'ynamasangiz, oddiy Instagram, Telegram, balki WhatsApp ishlatishingiz mumkin. Hozir kim WhatsApp ishlatadi? Agar shunday yengil dasturlarni ishlatsangiz, to'g'ri sizga bir kunga yetishi mumkin, lekin biz o'rganib qolganmiz. 4000 mAh, 4200 mAh li hozir batareykali smartfonlar bor va bu g'alati. Hattoki buning akasida ham 3300 mAh. Balki bunda juda ham zo'r optimizatsiya bor degan ma'noda shunday batareyka o'rnatilgandir, lekin men ishlatib ko'rdim, bir kunga yetadi. Hech qanday bir bundan oshadigan natijaga erishish qiyin. Bu smartfon suvdan qo'rqadi. Albatta, sub flagmanlar ko'pchiligi suvdan qo'rqishi hamma uchun normal holat, men uchun ham normal holat, ammo bu kamchilik. Va agar e'tibor berib eshitsangiz, kamerada shiqildoq ovoz bor. Bu ovozni biz Galaxy S9 smartfonlarida ham eshitgandik. Mana hozir o'zingiz eshitishingiz mumkin. Bu aynan sensorlar bilan bog'liq. Menimcha optik stabilizatsiya yoki qanaqadir boshqa funksiya borligi uchun sensorlar o'ynaydi va bu albatta kamchilik emas, bu qanaqadir texnik tomondan shunday qilishga majbur bo'lishgan. Albatta, men o'zim maydalashib ketdim, bunga kim ham e'tibor beradi deyishingiz mumkin, lekin o'z fikrimni aytishimga ijozat bersangiz. Xo'sh, endi bu smartfonning eng katta kamchiligi bu uning narxi. Mening nazarimda 2850 ming bu kabi smartfon uchun salgina ko'proq. Chunki bu flagman emas.
Bu sub flagman, ya'ni yuqori xarakteristikalarga, yuqori ko'rsatkichlarga ega smartfon emas. To'g'ri, bu smartfon chiroyli, ikki yon tomoni ishadan qilingan, skaneri ekran ostida joylashgan va 3 ta kamerasidan yaxshi rasmga olsa bo'ladi, lekin biz o'rganib qolganimiz Mi smartfonlari arzon. Ya'ni sifatli va arzon. Menimcha Xiaomi kompaniyasi bu qoidani esdan chiqargan, chunki hozir narxlari borgan sari oshib kelmoqda va mayli nima ham derdik, biz ammo istardikki narx jihatdan bu smartfonlar sal arzonroq bo'lishini. Aytishingiz mumkin, nega men faqat narxidan nolayapman, chunki bu narxga men o'z telefonimni olganman, ya'ni Pocophone. Bu o'zimning smartfon va hozir Pocophone Mi 9 SE dan arzon. Vaholanki Pocophone 4000 mAh batareyka, 845 Snapdragon hamda ikkita kamerali smartfon. To'g'ri, kameralari 48 megapiksel yoki ultra wide funksiyasiga ega emas, lekin uni ishlasa bo'ladi. Bu smartfonning afzallik tomonlaridan biri albatta bu uning qoshi. Mana bu tilla qoshga endi o'xshatamiz buni. Pocophone'da bu qosh salgina qo'polroq ko'rinadi. Smartfon bo'yicha qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa yoki narxi bo'yicha qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa, izohlarda o'z fikringizni qoldiring iltimos. Yoki bizning videolarimiz sifati jihatdan yoki mening gapirishim jihatdan agar sizda qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa, albatta izohlarda qoldiring. Hozircha bizning videomiz shundan iborat edi. Har doimgidek bizning hamkorlarimiz Radius Mobile do'koniga biz katta rahmat aytamiz. Bu smartfonni bizga taqdim qilganlari uchun. Kelajakda albatta boshqa smartfonlar yoki gadjetlarni pak qilishni davom etamiz va o'z niyatlaringizni yoki o'z talablaringizni ham izohlarda qoldirishingiz mumkin. Bizning Instagramimiz, Telegramimiz hamda YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bizga qanaqadir qo'shimcha quvonch bag'ishlaydi va o'z ustimizda ishlashimizga qanaqadir turtki bo'ladi. Xullas, bizning videomiz shundan iborat edi. Ishlaringizga omad, ajratgan vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, pak.